Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü fasıl, ikinci kısım. Mehribon ve rahimli Allah'ın namı bilen başlayman. Bütün alemlerge rahmet kılıp yubarılgan Sayyidimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemge salavat ve salamlar yığılsın. Biz hazır hicretnin 8. yılıdamız. Müslümanlar Resulullah'ın çakırganlarge labbay deyip cevap verdiler. Müslüman askerler İslam'ını galip kılıç ve gassaniler tamamından kılıngan hiyanatge münasip cevap kaytarış maksadı da uruşke tayyargarlik kuru başladılar. Allah sizlerini öz panohida asrasin, ey Allah'ın qo'shinlari. Allah sizlerge yordam bersin va himoya qilsin. Yo'lga chiqishidan avval payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam buyruq berib bolalarni, ayollarni, qariyalarni va ibodatxonadagi obidlarni o'ldirmaslikni, daraxtlarni kesmaslikni va devorlarni buzmaslikni tayinladilar. Rasululloh askarlarga Alloh yo'lidagi jang odoblariga rioya qilishlarini tayinlab, darhol urushmaslikni, balki avval dushmanlarni islomga da'vat qilishni, agar islomni qabul qilsalar, Alloh o'tgan gunohlarini kechirishini ularga aytishlarini buyurdilar. Xafa bo'lma, ey Xolid. Nega xafa bo'laman, do'stim? Axir Alloh yo'lida jihod qilish uchun ketyapmiz-ku. Rasululloh bizga seni boshliq etib tayinlashlarini, seni ham Zayd, Ja'far va Ibn Ravoha bilan birga zikr qilishlarini kutgandik. Axir sen ham tajribali qo'mondonsan-ku. Yo'q, do'stim. Allohga qasamki, Rasululloh nomlarini zikr qilgan kishilar mendan afzaldirlar. Ularda yetarlicha tajriba va hikmat bo'lib, islom bayrog'ini ko'tarishga o'shalar munosibdirlar. Xolid ibn Validning islomga kirganiga hali ko'p bo'lmagan edi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o'z hikmatlari ila o'sha vaqtda uni qo'shinga qo'mondonlik qilishini munosib ko'rmadilar. Shu yerda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizga ta'lim bergan yana bir saboq bor. Zero u zotning go'zal siyratlarida ibrat va darslar aslo tugamaydi. Xolidni eng kerakli paytda qo'mondon etib tayinlashni musulmonlarning o'zlariga qoldirdilar. Podshohim, sizga bir muhim xabar olib keldim. Qana gapir, qisqaroq qil. Muhammad, ey podshohim. Muhammad? Ha, hojam. Sizga yuborgan elchisini o'ldirganimiz uchun o'ch olish maqsadida bizga ko'p sonli qo'shin jo'natibdi. Qanday jur'at etdi? Bor do'sti, Xirakildan yordamchi kuchlar so'rab odam jo'natdi. Kuch-quvvatimizni ko'rib qo'yasiz. Ularning aqlini kiritib qo'yamiz va ularni tak-tugi bilan qirib tashlaymiz. Amringiz bosh ustiga, hojam. Bu odam bizni kuch-qudratimizni bilmaydimi deyman? O'zini ham, qo'shinini ham halokatga tashlabdi. Xush kelibsiz, buyuk qo'mondon Xirakil. Xushvaqt bo'ling, ey podshoh.
Muhammad biz bilan urushib, ustimizdan g'alaba qozonish uchun qo'shin jo'natishga jur'at qilibdi. Agar ustimizdan g'alaba qozonsa, sizlarga, ya'ni Rumga yo'l olishi tayin. Sizlar esa dunyoning eng kuchli askarlarisiz. Xavotir olmang, ey buyuk podshoh. Sizlar bizning ittifoqdoshlarimizsiz. Ularni butunlay tormor etamiz. Men huzuringizga 100 ming jangchi bilan kelganman. Rumliklar Xiraqlning boshchiligida Valqo degan yerga joylashdi. Qo'shin 100 mingta rumlik va ularni qo'llab-quvvatlash uchun shahar va qishloqlardan kelib qo'shilgan yana 100 ming nafar jangchidan iborat edi. Shu yerdan hali urush boshlamasimizdan avval rumliklar qo'shini haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin. Zayd ibn Xorisa javob berdi. Ha, ey Xolid. Bu bizga kerakli reja tuzib olishimizga albatta yordam beradi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Allohga hamd bo'lsin. Sog'-salomat ekansan do'stim. Qanday xabar olib kelding? Xirakl bizning qarshimizga 100 mingta jangchidan iborat katta qo'shin bilan kelibdi. 100 ming jangchi? Biz esa bor yo'g'i 3 mingtamiz. Agar urush boshlasak, Xirakl va uning qo'shini bizni qirib tashlaydi. Menimcha, Rasulullohga maktub jo'natib, dushmanimizning soni haqida xabar berishimiz kerak. Yo bizga yordam berish uchun odam yuboradilar, yoki boshqa bir buyruq beradilar. Shunga qarab ish qilamiz. Shu yerda Abdulloh ibn Ravoha ularni shijoatlantiradigan va jur'atini oshiradigan bir gap aytdi. Ey qavmim, sizlar yomon ko'rib turgan narsa o'zlaring talab qilgan narsa emasmi? Axir bu Allohning yo'lidagi shahidlik-ku. Biz Allohning dushmanlariga qarshi askarlarning oz ko'pligi yoki quvvati bilan urushmaymiz. Balki ularga qarshi Alloh bizga ne'mat qilib bergan mana shu din yo'lida jang qilamiz. Olg'a yuringlar. Zero oldimizda ikki yaxshilikdan biri turibdi. Yo g'alaba yoki Allohning yo'lidagi shahidlik. Xudo haqqi to'g'ri aytding, ey Ibn Ravoha. Abdulloh ibn Ravoha to'g'ri aytdi. Abdulloh ibn Ravoha musulmon askarlarining ma'naviy ruhiyatini ko'tarishga erishdi. Ular Mu'ta degan joyda qo'nim topib, himoyalanishni ixtiyor qildilar. Bu harbiy taktika bilan bog'liq edi. Mu'ta atrofi himoya qilingan kichik shahar bo'lib, Rum qo'shini u yerga to'laligicha kira olmas edi. Agar kiradigan bo'lsa ham qism-qismga bo'linib kirishi mumkin edi. Bu esa musulmon askarlari uchun urushga qulay hisoblanar edi. 3000 nafar jangchi iymonlari hamda Alloh va uning payg'ambariga bo'lgan muhabbatlari ila 200 ming qo'shinga qarshi jang qiladilar. Alloh haqqi, bunchalik ko'p qo'shinni hech ko'rmaganman. Qurol-yarog'lar, ipak va tillolar juda ko'p ekan. Shularni ko'p deb o'ylayapsanmi? Ha. Allohning izni ila ular mag'lub bo'ladi. Biz adadimiz ko'pligi sababli g'alaba qozonganmiz. Badr kunida ishtirok etmaganmisan? Thank you.
Ana bu yerde bayrak ko'tarib turgan odamni ko'ryapsanmi? Ha, u shafqatsiz jang qilyapti. O'shani o'ldiringlar, chunki u qo'mondondir. Agar u o'lsa, tezda mag'lub bo'lishadi. Rum qo'shinidan bir nechtasi shijoat bilan jang qilayotgan Zayd ibn Xorisaga tashlandi. Natijada Zayd shahid bo'lib yiqildilar. Zayd ibn Xorisa musulmonlarning qo'mondoni edi. U zot ushbu jangda birinchi bo'lib shahid bo'ldilar. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyurganlaridek qo'mondon bo'lish uchun bayroqni Ja'far ibn Abu Tolib oldilar. Bayroqdor qatl qilindi, lekin ular haligacha mag'lub bo'lmadi. Bayroqni boshqa odam ko'tardi, u avvalgidan ham jasurroq ekan. Sen ham ko'ryapsanmi, ey qo'mondon? Ha, uning o'ng qo'lini kesib tashlashdi, lekin taslim bo'lmadi. Bayroqni chap qo'li bilan ko'tardi. Qo'lidan qon oqib tursa ham jang qilyapti. Ana, chap qo'li ham kesib tashlandi. Endi bayroqni ikki yelkasi bilan ko'tarib turibdi. Bu odamga nima bo'lgan? So'nggi tomchi qonlari qolguncha dinlarini himoya qilayotgan anavu odamlar kim o'zi? Ular qayerdan kelgan? بسم الله الرحمن الرحيم Mo'minlardan Allohga bergan va'dalarga sodiq qolgan kishilar bordir. Bas ulardan ba'zilari ajalini topdi. Ba'zilari esa intizor bo'lib turibdir. Ular biror narsani almashtirmadilar. Alloh sodiqlarni sadoqatlari sababidan mukofotlashi uchun va munofiqlarni agar xohlasa azoblashi yoki tavbasini qabul qilishi uchundir. Albatta, Alloh o'ta mag'firatli va o'ta rahimlidir. Ahzob surasi 23-24 oyatlar.